Hozirgina topshirgan IELTS mock test natijalarim chiqdi va bunda IELTS band score 7 oldim. Assalomu alaykum do'stlar. Hozir sizlar bilan examine.uz saytidan qanday foydalanishni ko'rib o'tamiz. Birinchi bo'lib brauzerimizda examine.uz deb yozamiz va examine.uz saytiga o'tamiz. Birinchi bo'lib qiladigan ishimiz ro'yxatdan o'tib olish kerak bo'ladi. Bunda sign up tugmasini bosib nomerimizni kiritamiz. Nomerimizni kiritganimizdan so'ng kod kelish kerak bo'ladi SMSdan. O'sha kodni kiritib olamiz. Endi esa ismimizni kiritib olishimiz kerak bo'ladi. Bunda profile tugmasini bosib, edit tugmasini bosamiz va bu yerda to'liq ismimizni kiritamiz. Viloyatni tanlaymiz va to'lgan sanasi. Save qilamiz va chiqib ketamiz. Ahamiyat beramiz. Yangi ro'yxatdan o'tganlar uchun bonus sifatida 10 unit beriladi. Endi esa istagan testimizni tanlaymiz va bu yerda ko'rishimiz mumkin. Testlarni to'liq topshirsa bo'ladi. Bunda listening, reading, writing, speaking hammasi 3,5 soatda ishlab chiqariladi bir testni o'zida yoki sectionlarni alohida topshirsa ham bo'ladi. Yonida narxini ko'rishimiz mumkin. Masalan, bir to'liq testni topshirish 10 units oladi. Sizdagi bonus unitslar bitta to'liq test topshirishga yetadi yoki masalan, listening testni 5 marta topshirishga yetadi. Hozir to'liq testni topshirib ko'ramiz. Birinchi bo'lib instruksiyalarni o'qib chiqamiz va undan keyin speaker va mikrofonlarni tekshirib olamiz. This is test audio. Speakerimiz joyida. Endi esa mikrofon. Ahamiyat beramizki, mikrofon ishlatish uchun allow, ya'ni ruxsat berish tugmasini bosamiz. I'm testing my mic. Mikrofonim joyida, hammasi ishlayapti. Endi esa testni boshlaymiz. Birinchi bo'lib listening qismidan boshlaymiz. Bu yerda audioni eshitgan holda javoblarni kerakli joylarga kiritib chiqamiz. Va partdan partga o'tish uchun mana bu tugmalarni ishlatamiz. Ahamiyat beramizki, kerakli so'zlarni belgilash uchun select and drag qilamiz yoki bir so'zni ustiga 2 marta bosamiz. Hozir men audioni eshitib, listening qismini ishlab chiqaman. How much there is to clear? This month we're having Mana hozir listening qismini tugatib bo'ldim. Endi esa reading qismiga o'tamiz. Reading qismida ham kerakli so'zlarni select qilib highlight qila olsak bo'ladi. Tekstni chap tarafdan o'qib, o'ng tarafda savollarga javob berib chiqamiz. Passagedan passagega o'tish uchun mana bu tugmalarni ishlatamiz. Hozir men o'zim reading qismini javoblarini yozib chiqaman. Undan keyin writing qismiga o'tamiz. Reading qismini ishlab bo'ldim va savollarga javob berib chiqdim. Endi esa writing qismiga o'tamiz. Writing qismida xuddi IELTS kabi ikkita task beriladi. Bu yerda savollarni o'qib, chap tarafga responsini yozamiz. Va task 2 da ham savolni o'qiymiz va uni tagida responsini yozamiz. Hozir mana essaylarni yozib, keyin speaking qismiga o'tamiz. Essaylarni yozib bo'ldim. Endi esa speaking qismiga o'tamiz. Speaking qismi ham xuddi IELTS kabi 3 ta partdan iborat. Birinchi bo'lib start tugmasini bosamiz. Birinchi savolni o'qib olamiz. Mikrofon tugmasini bosganimizdan so'ng gapirishni boshlaymiz. I don't remember much of the things we studied in history class. Javobni berib bo'lganimizdan so'ng
Bu tugmani yana bosamiz va keyingi savolga o'tamiz. Startni bosamiz, savolni o'qiymiz va javob beramiz. Va shunday qilib davom etamiz. Speaking part 2 da xuddi IELTS kabi 1 daqiqa tayyorlanishga vaqt beriladi. Bunda savolni o'qib, kerakli notlarni mana bu yerda yozib tayyorlantirishimiz kerak bo'ladi. Tayyorlanish vaqtimiz tugadi. Endi esa gapirishni boshlaymiz. Well, I come from... Well, that's all I have to say about my hometown. Part 2-ni tugatdik. Endi esa part 3-ga o'tamiz. Part 3-da xuddi part 1 kabi savollar beriladi, faqat bunda uzunroq, to'liqroq javob beramiz. I would say it really depends on a lot of factors actually. Mana shunday qilib speaking-ni ham tugatdik va to'liq testni tugatib bo'ldik. Endi esa natijalarimizga o'tamiz. Natijalarimiz odatda 1 daqiqa ichida chiqadi. Hozirgina topshirgan IELTS mock test natijalarim chiqdi va bunda IELTS band score 7 oldim. Pastga tushadigan bo'lsak, bu yerda detailed feedbackni ko'rishimiz mumkin. Qo'yilgan ballar va bu yerda comment. Comment qismida nima kamchilik qilganmiz va qanday qilsak yaxshiroq bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Va o'zimiz gapirgan gaplarni eshitib ham ko'rishimiz mumkin. Writing'ga o'tadigan bo'lsak, bu yerda ham yozgan essayimiz qanday qilib yaxshilash mumkin va qaysi xatoliklar yo'l qo'yganmiz, o'shani comment qismida ko'rishimiz mumkin. Va undan keyin listening. Listeningdan 8.5 olaman. Mana bu yerda qilgan xatolarimiz ko'rishimiz mumkin. Va xuddi shunday reading. Bu reportni saqlab qolish uchun mana bu exam ID'ni olamiz va copy qilib qo'yamiz. Buni qayta tekshirish uchun saytga kirganimizda check result qilgan paytimiz report ID'mizni kiritsak bizga o'sha reportni chiqarib beradi. Agarda savollaringiz bo'lsa yoki platformada kamchilik tug'ilsa, bizni adminlarimizga yozishingiz mumkin. Mana bu tugma orqali bosamiz va Telegram orqali bizlarga yozishingiz mumkin. Mana shunday qilib examin.uz saytini qanday ishlatishni ko'rib chiqdik va testlaringizga omad.